Uyda bitlardan qutulish. Bit va nitslarni eng yaxshi davolash vositalari. Xalq va dorixona. Bit uchun shampunlardan foydalanish. Pedikulyoz belgilari kattalar tomonidan darhol tan olinmaydi. Bu taxminan 2 haftadan keyin sodir bo'ladi. Bitlarning paydo bo'lishi noqulay sanitariya sharoitlari yoki yuqtirgan odam bilan yaqin aloqada bo'lishi mumkin. Birinchi haftalarda kichik hasharotlar paydo bo'lishini aniqlash juda qiyin, chunki qichishish mayda bo'lishi mumkin. Bunday holda odam hatto e'tibor bermaydi. Muammoni aniqlash uchun tekshiruvlar yaxshilab o'tkazilishi kerak. Boladan bitni qanday olib tashlash mumkin? Bolalar ayniqsa pedikulyoz xavfi yuqori. Yozgi lagerlar, bolalar bog'chalari yoki maktab har doim muammoli kasallikka chalanish xavfi mavjud. Bitlar bo'lsa, bola bezovtalanib, boshini qattiq tirnoqqa sola boshlaydi. Bitlarning paydo bo'lishining oldini olish uchun ota-onalar iloji bo'yicha tez-tez muntazam tekshiruvlar o'tkazishlari kerak. Ularni nam sochlarga o'tkazish yaxshidir. Barcha ota-onalar uchun tayyor bo'lgan ko'plab dorilar mavjud. Bolani davolash uchun siz turli xil shampunlarni, losyonlarni ishlatishingiz mumkin. Ular bilan to'la bu bolalar sochlarini tarash uchun ishlatilishi kerak bo'lgan maxsus taroqlar. Bitlarni ko'rish uchun ota-onalar muayyan tartib qoidalarini bajarishlari kerak. Buning uchun sizga quyidagilar kerak. Ko'rsatmalarga muvofiq boshni dorivor vosita bilan davolang. Nam sochlarni maxsus taroq bilan tarash. Taxminan 1 hafta o'tgach davolanishni takrorlang. Ko'pgina ota-onalar pedikulyozni davolashda muqobil usullardan foydalanishga murojaat qilishadi, ammo ular afsuski samarasiz. Bundan tashqari ular kazino usullarga murojaat qilishadi. Qizlar uchun bu usul juda istalmagan. Qanday qilib bitlarni to'g'ri olib tashlash mumkin? Bitlarni olib tashlashning mexanik usuli uchun maxsus soch taroqlari qo'llaniladi. Ushbu davolash usulidan foydalanib, siz quyidagi amallarni bajarishingiz mumkin. Issiq suv ostida stolda oq material yotar. Issiq havo oqimi bilan sochlaringizni quriting. Kuniga 2 marta nits bilan taroq qiling. Agar kattalar yoki bolalarning sochlari uzun bo'lsa, unda bu usul juda ko'p vaqt talab etadi. Kimyoviy moddalarga yuqori sezgirlik bo'lgan odamlar uchun juda yaxshi. Kimyoviy davolash usuli soddaligi bilan ajralib turadi. Kimyoviy mahsulotni sotib olishdan oldin shifokor bilan maslahatlashish tavsiya etiladi. Dorivor aralashmasi bo'lgan paketda aniq ko'rsatmalar mavjud bo'lib, ularga qat'iy rioya qilish kerak. Va shunga qaramay bir nechta majburiy qoidalar mavjud. Ishlatishdan oldin malakali shifokor bilan maslahatlashing. Preparatni 3 martadan ko'proq ishlatish bo'lmaydi. Preparatni qo'llaganingizdan keyin nitsalarni tarashga o'ting. Dori darmonlarni qo'llashda qo'lpoqchalardan foydalaning. Yumshoq usullar. Shu bilan bir qatorda alternativ usullardan foydalanish pedikulyozni davolashda eng kam usul hisoblanadi. Bunday usullar har bir ota-ona uchun juda qulaydir. Aroq kompressi. Sochga aroqni qo'llash kerak. Keyin plastik torba qo'lpoq kiyib, boshingizga sochni o'rab oling. Kompressni 25 daqiqada ko'proq ushlab turmang. Kerosin bilan davolash. Kerosin 1:10 nisbatda yo'q o'simlik bilan aralashtiriladi. Teriga qo'llang. Eritmani haddan tashqari oshirib yuborish kerak emas. Aks holda allergik reaksiyalar paydo bo'lishi mumkin. Sirka ishlatish. Sirka suv bilan suyultiriladi. 1:2 va sochlarga qo'llang. Sochiq va tselofan plyonkasi bilan o'rab qo'ling. 1 soatdan ortiq turmang. Dorixona mahsulotlari. Permetrin dorilar uchun eng keng tarqalgan asos hisoblanadi. Bu hasharotlarning asab tizimiga sezilarli ta'sir qiladi. Falajga olib keladi. Nifatrin sintetik nitrotoksin mahsulot bo'lib, bit va nitsalarni o'limiga sabab bo'ladi. Bitlar olib tashlandi va bo'sh qichida nima qilish kerak? Ular tortib olinadigan holatlar mavjud, ammo bo'sh qichishida davom etmoqda. Avvalo kimyoviy vositalardan 3 martadan ko'p bo'lmagan foydalanish mumkinligini yodda tutish kerak. Bolada dozani oshirib yuborish bilan bo'shning qichishi davom etishi mumkin. Agar davolanishdan keyin bo'sh qichiydigan bo'lsa, unda siz samarali davolanishni tayinlaydigan shifokor bilan maslahatlashingiz kerak.